Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Alisher Ashurov. Laravel frameworkni o'rganishni davom ettiramiz. Bugungi mavzuda sizlar bilan Laravelda viewslarga kontrollerdan turib ma'lumotlar jo'natishni hamda bu ma'lumotlarni viewda aks ettirishni ko'rib chiqamiz. Demak, oldingi mavzuyimizda aynan user kontrollerni show metodini view orqali ekranga chiqarishni ko'rib o'tgan edik. Endi albatta bizda viewlarda aksariyat holatlarda qandaydir ma'lumot talab etiladi. Aytaylik, aynan show metodida oladigan bo'lsak, bizga aynan qaysi userni ma'lumotlarini ekranga chiqarishimiz kerak ekanligi so'raladi. Bunaqa holatda biz show viewsiga albatta aytaylik foydalanuvchini nomini hozir berishni va aynan viewda o'sha foydalanuvchining nomini chiqarishni ko'rib o'tamiz. Buning uchun aytaylik qandaydir name o'zgaruvchisiga foydalanuvchining nomini berib qo'yamiz. Masalan uchun Mat deb nom beramiz. Mana shu yerda biz viewga aynan name o'zgaruvchini jo'natishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun name o'zgaruvchini viewga jo'natishning ikki xil usuli mavjud. Birinchi usuli bu viewda birinchi string, ya'ni method nomidan keyin, mana bu yerda method nomidan keyin massiv ochgan holatda massivda, demak, birinchi username deyishimiz mumkin. Bu viewga aynan qanday nom bilan ketadi o'zgaruvchimiz. Ikkinchisi esa qanday qiymat bilan ketadi bizda. Demak, name o'zgaruvchisining qiymatini olib ketadi. Demak, biz show viewimizga username degan o'zgaruvchini jo'natdik. Uning qiymati aynan bu yerda hozir bizda userni ismi, ya'ni Shermatga teng bo'ldi. Endi buni qanday qilib show viewsida qabul qilib olamiz va foydalanuvchiga ko'rsatamiz. Buning uchun demak, show blade'ga o'tamiz va bu yerda mana bu yerda bu user profile va bu yerda aytaylik foydalanuvchining ismi deymizda va mana shu yerda biz kontrollerdan yuborilgan o'zgaruvchini qabul qilib olishimiz uchun bunday qavslardan foydalanamiz va mana shu ikki qavs orasida o'zgaruvchini nomini yozishimiz mumkin bo'ladi. Hozir bizning holatimizda o'zgaruvchini kontrollerdan username deb nomlab jo'natdik. Endi natijani ekranda tekshirib ko'ramiz. Buning uchun loyihamizga kirgan holatda user slash id edi bizning routimiz. Undefined variable username xatoligini berdi. Buni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, buning uchun kontrollerga o'tib, xo'p, bu yerda name username o'zgaruvchisi bilan ketgan. Saqlab olamiz va mana ko'radigan bo'lsak, bu user profile foydalanuvchining ismi Shermat, ya'ni username chiqdi. Endi kelinglar mana shu yerga ID emas, aynan foydalanuvchining ismini jo'natib ko'ramiz. Xo'p, buning uchun routimizda name jo'natamiz showga hamda kontrollerga ham ID emas, name qabul qilib olamiz va bu yerdan name'ni olib qo'yamiz. Endi buni tekshirib ko'ramiz. Endi mana shu yerda 45 ning o'rniga foydalanuvchi ismini yuborganimizda biz ekranda foydalanuvchi ismi aks etishi kerak. Misol uchun Jasur deb yozadigan bo'lsak, mana bu yerda foydalanuvchi ismi dinamik tarzda o'zgarib bormoqda. Demak, viewlarga qanday qilib ma'lumot jo'natishni
ko'rdik. Endi keyinlar yana bir rol yaratamiz va u yerda foydalanuvchilarning ro'yxatini bizga aks ettiruvchi view hosil qilamiz. Demak, rol yaratamiz. Rolimiz get metodida ishlaydi. Uni nomini aytaylik users bo'la qolsin va user controllerda show emas, endi list, ya'ni foydalanuvchilarning ro'yxatini aks ettiradigan view hosil qilamiz. Kontrollerga o'tib, buning uchun metod yaratamiz. List degan. Bu yerda endi view'ga murojaat qilamiz, uning ismini list deb qo'yamiz. Xo'p. O'z-o'zidan foydalanuvchilar ro'yxatini aks ettirishimiz uchun bizda dastlab foydalanuvchilar ro'yxati view'ga jo'natilishi kerak bo'ladi. Shuning uchun foydalanuvchilar nomlaridan iborat bo'lgan massiv hosil qilib olamiz. User lists. Bu yerga foydalanuvchilar ro'yxatini yoki shunchaki users desak ham bo'ladi. Foydalanuvchilar ro'yxatini kiritamiz. Misol uchun Resurs Exot Kodur Foydalanuvchilar isimlarini kiritib oldik. Endi buni view'ga yuboramiz. Yuqorida aytib o'tdim, view'ga ma'lumotlarni uzatishning ikki xil usuli mavjud deb. Birinchi usuli bu massiv usulini ko'rib chiqdik, mana massiv holatda yuborishni. Ikkinchi usuli bu compact funksiyasi orqali yuborish. Bu yerda compact deb turib, o'zgaruvchimizni nomini berishimiz kerak bo'ladi. Bunday holatda users deb nomlaymiz. Mana foydalanuvchimiz nomini berib qo'yamiz. Endi view hosil qila olishimiz kerak, bu uchun resource views papkasiga o'tib yangi fayl hosil qilamiz. Buni list deb nomlaymiz. List blade.php. Hosil qilib oldik. Endi bu yerda HTML kodlarimizni yozib olamiz. Va aytaylik, foydalanuvchilar ro'yxati, buni ro'yxat shaklda chiqaramiz. Endi forage bilan users as user and forage and then the lead userni chiqarib qo'yamiz. Bu yerda PHP sintaksisidan foydalanmadik. Laravel'ın o'zining blade sintaksisi mavjud. Bu blade sintaksislar bilan keyingi mavzularda tanishib o'tamiz. Blade sintaksisining yozilishi mana quyidagicha. Ya'ni kichikcha belgisini qo'ygan holatda forage kalit so'zini kalit so'zidan foydalandik. Bu blade'larni o'zingiz ham dokumentatsiyadan ko'rib olsangiz bo'ladi. Blade templates bo'limida bu yerda blade'lar haqida namunalar keltirib o'tilgan. Bular bilan batafsil keyingi mavzularimizda tanishib o'tamiz. Xo'p, forage'da userlarni ro'yxatini chiqarib oldik. Endi natijani tekshirib ko'ramiz, qanchalik to'g'ri ishlamoqda. Demak, routimizning nomi bizda users deb nomlandi. Users deb ko'radigan bo'lsak, xo'p, xatolik, buni saqlab olamiz. Tekshirib ko'radigan bo'lsak, list doesn't exist. Kontrollerni ham saqlab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizda natija foydalanuvchilar ro'yxati ekranda aks ettirildi.
Endi mana ko'rib turgan bolsalar, biz user'ni view'larni hosil qilyapmiz views'ning ichida. Bu hozir list bo'ldi, show bo'ldi. Endi bizda faqat users obyekti bo'lmaydi, boshqa obyektlar ham bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlarda ularda ham list, show view'lari bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlarda hamma view'lar views'ni to'g'ridan-to'g'ri ichida joylashmasligi uchun uni papkalarga bo'lib chiqamiz. Masalan, hozirgi holatda list, showlar ikkalasi ham bu users'ga tegishli, shuning uchun views'ning ichida yana bir papka yaratib olamiz. Users degan. Va u yerda list va showni ko'chirib olamiz. Showni ham ko'chiramiz. Endi bizda view'larimiz to'g'ridan-to'g'ri views ichida emas, views users ichida joylashdi. Endi bunday holatda kontrollerda view functionida ham nomini o'zgartirishimizga to'g'ri keladi. Aks holda hozir mana natijani ko'radigan bo'lsak, view list not found, ya'ni list degan view topilmadi degan xatolikni beradi. Sababi endi bizda list view'imiz to'g'ridan-to'g'ri views papkasining ichida emas, aynan views hamda users papkasining ichida joylashdi. Xo'p, buning uchun view functionida mana bu yerda show views'i joylashgan. Demak, papkani ko'rsatib qo'yamiz. Bu views'ning ichidagi users joylashgan. Undan keyin ajratish belgisi sifatida slashdan foydalanishimiz mumkin yoki nuqtadan foydalanishimiz mumkin. Ko'proq nuqtadan foydalangan foydalanish tavsiya qilinadi. Demak, endi listga ham users papkasini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Tekshirib ko'ramiz. Va mana bizda view ishlamoqda. Agar bizda bir nechta papka yaratish ehtiyoji tug'ilsa, ya'ni aytaylik users ichida yana qandaydir papka yaratib, uni ichiga view kiritmoqchi bo'lsak, mana shu tartibda davom etaveradi. Misol uchun users aytaylik update papkasi bo'lishi mumkin yoki admin qandaydir papkasi bo'lishi mumkin. Xullas, shu tartibda yozib ketsa bo'ladi. Endi kontrollerdan turib view'larga ma'lumot uzatishni ikki xil usulni ko'rib o'tdik. Mana bu yerda massiv orqali jo'natish va compact funksiyasi orqali jo'natishni ko'rib chiqdik. Endi qaysi usul tavsiya qilinadi? Asosan bizda massiv usuli tavsiya qilinadi. Sababi bu yerda ko'rgan bo'lsalaringiz o'zgaruvchini qayta nomlab jo'natish imkoniyati mavjud. Ya'ni bizda name o'zgaruvchi keladigan bo'lsa, buni biz view'ga name emas, aytaylik username yoki qandaydir boshqa nom bilan jo'natishimiz mumkin. Lekin compactda buning imkoniyati mavjud emas. Compactda faqatgina bitta qiymat qabul qiladi, ya'ni users o'zgaruvchisi. Mana shu yerda agar o'zgaruvchimiz bir nechta bo'ladigan bo'lsa, uni virgul bilan jo'natishimiz mumkin. Buni hech qanday, demak, to'siq yo'q. Yana o'zgaruvchi bo'lishi mumkin. Aytaylik plans bo'ladigan bo'lsa, free premium go. Mana hozir bizda o'zgaruvchi bor, shuni view'ga jo'natishimiz kerak. Bunaqa holatda mana bu yerda virgul qo'yib bemalol jo'natishimiz mumkin. Bunda ham plans deb turib, view'da ham buni qabul qilib olib bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa, bu yerda ham virgul qo'ygan holatda shundaylik plansni jo'natish uchun ham xohlasa bir xil nom bilan berib jo'natishimiz ham mumkin. Xullas, bir nechta o'zgaruvchini jo'natishda mana shu virgul qo'yib
shu tartibda davom ettirib yuvga jo'natsak bo'ladi. Bugungi mavzuyimizda asosan shular edi, ya'ni yuvlarga qanday qilib ma'lumotlarni jo'natish, uni qanaqa usullari mavjud, hamda bir nechta ma'lumotlar kelganda qanaqa yuvga jo'natsak bo'ladi. Shu savollarga javob olish edi bugungi mavzuyimizni asosiy maqsadi. O'ylaymanki, bu maqsadda qaysidir ma'noda erishdik. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.